Hammaga salom, sizlar va yana Vlogo Live. Bugungi videomizda yana o'sha mashhur bo'lgan Notcoin haqida bugungi yana videomiz bo'ladi. Xo'sh, yangiliklarni eshitib o'rgan bo'lishlaringiz mumkin. Ya'ni Notcoinda yana bir yangilik ochilgan. Xo'sh, bir boshdan tushuntirib boraman. Videomiz boshlanishida bo'ldi. Videomizga like bosishni unutmanglar, bo'lmasam boshladik. Xo'sh, birinchi o'ringa Telegram kanalimizga o'tib olamiz. Telegram kanal silkasi opisaniyada bor. Opisaniyaga kirib, Telegramimizga mana shu so'zni topishlaringiz kerak bo'ladi. Tashlab qo'yilgan eng oxirgisiga kirasizlar. Bu yerda yangiliklarimizni ham tashlab boramiz. Mana shu botga kirib olishlaringiz kerak. Open bosganimizdan keyin, xo'sh, akkauntga kirib ketadi va Notcoinni 1-2 yil oldin, ya'ni Notcoin chiqqan vaqtidan boshlab bosgan bo'lsalaringiz, Notcoin chiqdi ham bosgan bo'lsalaringiz, sizlarga sovg'a beradi. O'sha sovg'a haqida qisqacha ma'lumot bo'ladi bugungi videomiz haqida. Xo'sh, mana bu Games bo'limiga kirgandan keyin ko'pchilik bu joyni topa olmayotgan ekan. Ya'ni qayerdan ko'raman sovg'asini, mana shunaqa sovg'alarni qanday qilib sotsam bo'ladi, qayerdan yana pul ishlasam bo'ladi degan gaplar bo'lyapti. O'sha uchun video olinyapti. Xo'sh, mana shu tashlab qo'ygan kanalimizga kirganlaringizdan keyin mana shunga kirasizlar. Botimiz ofitsialnisi bot bizning Telegram kanalida bo'ladi. Kirganlaringizdan keyin, xo'sh, Games bo'limiga o'tamiz. Games bo'limiga o'tgandan keyin bu yerda Notcoin turibdi. Notcoin ustiga bosamiz. Bu yerdan mana buni bosamiz. Bu yerda 11 ta stiker bor. Bu stikerlar o'zini alohida narxlari bor. Mana bu yerda Epic bor, Rare bor, Comin bor. Bu yerda eng arzoni Kombi. Adashmasam qanchadir summadir bo'ladi. Bu yerda eng qimmati mana bu legendarniy. Sariq. Mana shu. Kimdaki mana shu bor bo'lsa, shuni narxini addushin narxda sotib olinadi. Qimmat chunki bu narxi. Xo'p, o'sha bozorga qarab sotib olamiz. Agarda sizlarda bor bo'lsa, bemalol Vlogo past chiziqcha birga yozishlaringiz mumkin. Mana shu yerni ham hozir ko'rsataman. Bu yerda 11 ta sovg'a bor. Kim shulardan tushgan bo'lsa, bemalol yozishlaringiz mumkin. Sotib olaman hammasini. Orqaga o'tamiz. Bu yerni qanday qilib ko'raman deyishlaringiz mumkin. Profilga o'tgandan keyin inventory degan joy bu. Mana shuni bosasizlar. Bu yerda 3 ta narsa turibdi. Ana bunisi birinchi stiker, ikkinchi stiker, ya'ni diamond, uchinchi stiker. Menda hozircha 3 ta stiker bor ekan, ya'ni Notcoin chiqdi ham bosgan bo'lsam, unchalik bosmaganman, chunki nima desam, faqat referaldan kelardi menga to'g'rirog'i. O'sha uchun uncha bosmaganman. Menga shu 3 taginani taqdim qilgan. Mana shu 3 tagina bu sizlarning invertorlaringizga turgan stiker hisoblanadi. Ana bu sent turadigan bo'lsa bo'ldi. Akkauntga kirish ham shart emas. Sotayotgan paytlaringiz shuni sent qilib yuborasizlar, pulinglarni olasizlar, ko'p uzoqqa cho'zilmaydi. Mana shu invertordan ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu yerdan kirib ko'ra olmaysizlar. Bu yerda bu bizlarga beriladigan sovg'alar shu yerda ko'rinib turibdi. Buni hech qanaqa ishtima qila olmaysizlar. Tamam. Bu prosta bizga beriladigan sovg'alar. Mana shu profil bo'limiga inventor degan joylardan kirib ko'rishlaringiz mumkin. Keyin sotmoqchi bo'lsalaringiz, mana shu 3 tani ham bemalol hozir sotsa bo'ladi. Bemalol mana o'zimga yozishlaringiz mumkin. Yozganlaringizdan keyin hammasini sotib olaman. Bugungi videomiz shu haqida edi. Hozir ishonmasangiz kirib ko'rib Telegram kanalimizga o'tib botga o'tib ko'rishingiz mumkin. Agarda keyin pul kerak bo'ladigan bo'lsa, Vlogo past chiziqcha birga sotishlaringiz mumkin. Hammaga xayr, omad.